Assalomu alaykum, Mirjalol Media kanalini kuzatuvchi chorba ishbozlari. Mana bugun Surxondaryo viloyati Oltinsoy Shakarqamish chorshami mol bozorida turibmiz. Mol bozor narxlarini qo'ldan kelgancha yordam berishga harakat qilamiz. Videolarimizda xato va kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr so'rab qolaman. Videolarimiz rivoji uchun bitta dona like va podpiskani bosib qo'yishni unutmang. Zero ki yangi videolarni o'tkazib yubormaysiz do'stlar. Videolarimiz prosta udar bo'ldi. Qo'ylarimiz, buzoqli sigir va xo'kizlarimizni adinni 3ta qismdan iborat qildik. O'shaning uchun abzatni podpiskani bosib qo'yamiz. Videolarni o'tkazib yubormaymiz. 3ta video ham chiqadi, xudo xolasa bugun o'ziga. Do'stlar, narxlarga keladigan bo'lsak, narxlar arzonday. O'zingiz ko'rib baho berasizlar. Do'stlar, yana bitta narsani aytib o'tib ketishim kerak. Agarda kanalni rivoj uchun o'z hissangizni qo'shmoqchi bo'lsangiz, ekranda turgan katta raqamlarga pul o'tkazishlaringiz mumkin. Bu ixtiyoriy, bu majburiy emas. Qani bo'lmasa biz videoni boshladik. Telegramdan ham yangi kanal ochilgan aytmoqchi, Telegramdan yangi kanalga o'tib obuna qilib qo'yamiz. 100tadan oshdi. Tekinga reklama qilib beraman Telegram kanalimiz faqat. Qani bo'lmasa biz videoni boshladik. Mana yo'q. Qo'yni ham ko'raylik, qo'ylarni. Mana qo'chqorlar bor ekan. Qo'chqorlar kimdan ekan? Narxi nechi puldan ekan? 2dan. 2dan? 2 yarim deydi, aldayapti, lekin toshlarni jepdi. Kam 3 millionlik qo'chqorlar mana. Kam 2 mingmi shu 3 yarimga sotgan bo'lsa ishonsa bo'lardi mana shu qo'chqorimizni. Chorzan aytibdi. Hazlashib ko'rdim. Qo'zlar qanchadan bo'ldi? 1 million. 1 milliondan bo'ldi mana. 1 milliondan qo'zichalar. 1 million so'rayotgan ekan. Qaysi? Dadalarini ham sotdi. Dadasimi? Ha. Rossiyaga mana shular. Tanilagan lekin dadalar. Va qo'y orzan ketib qoldi mana shunda. 3 millionni qo'ylar qo'ylar. Orzan aytibdi aka. Orzan ketibdi. Ay, bu. Yengillik qilib pa. Qanchadan bular? Bular qanchadan bo'ldi? Buni 800 deyapmiz. Bular birdan erkaklar. Savdosi buni 7 qilyapti. Ularni 900 dan ko'tarib berganlar. 700 dan buni ularni 900 dan ekan. Nomer bormi yo'qmi? Bor. Ayting nomerni. 97 lik. 97 lik 313. 313 17 17 78. 78 telefon qilasizlar. 1 million aytilayotgan ekan, mana o'zlaringiz savdo qilib gaplashib olasiz. 91 ligini ham yozinglar, xo'p? 962 962 02 02 60 60 telefon qilasizlar mana. 1 milliondan gaplashib olasiz. Ismingiz nima? Shomurat, Shomurat. Shomurat akaga telefon qilasizlar mana. Yaxshi qo'llar bor ekan. Buni ularni ham ko'raylikchi. Sovliq ham bor ekan, qo'chqor ham bor ekan. Nechi puldan bo'ldi bular? 1.5 Bir joyda? 2.5dan bo'layotgan ekan bir joyda mana. 1 million 250 ming so'mdan bo'layotgan ekan bir joyda. 1 million 250 dan ekan mana. O'z qo'ylar. 1 million 250 dan ekan. Qo'chqarmi? Sog'liqmi? Qo'chqar, aralash, ha? Men hayron bo'layapdim-da, qo'chqar aralash ekan mana. Rivojchilari ham bor ekan. 1 million 250 dan turishiga bo'layotgan ekan. Shularni ko'raylikchi mana qo'zlarni. Qo'chqorlar, qo'chqorlar ekan. Qanchadan bo'libdi, tog'a? Bir joyga 17.5dan bermayapsanmi? Bir joyga 17.5dan bermayotgan ekan, plastik ham sovliqlar ekan. 17.5dan chiroyli marra qo'zlar ekan, qiya qo'zlar ekan. Yaxshi egilligi, yaxshi-yaxshi qo'zlar ekan. Terma qo'ylar ekan. O'n olmadi. Boshqasi. Chiroyli qo'ylar ekan. Yaxshi egilligi. Mana qo'zlar bor ekan, mana qo'zlar bor ekan. Qo'zlaringiz qanchadan bo'ldi aka? 11dan so'rayapti. Turishiga qo'chqorma emasmi? 11dan so'ralayotgan ekan. Sangardakdan tushgan qo'ylar ekan, 11dan berilmayotgan ekan mana. 11dan so'ralayotgan ekan mana shu qo'zlarni turishiga mana. Bularni izi bormi yo'qmi aka? Bor aka. Ayting nomerni aka.
ishlatmaysizmi? Bozorda kirib. Bozorda kun qilasizlar mana. Choshan bozor kelsalaring, shu aka kelasizmar deb. Keldirgan mana. Ko'p aka zubor aka. Hop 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 hop. Ish qo'zlarni ko'rib yurak, keyingi kattalarga o'tamiz. Qo'zlar qanchadan bo'ldi? Nech puldan o'rtacha? Mana. Har xillari bor ekan, semizlari. Kattalar 18. Kattalar mana ular, kattalar 18ligi, 18 dan ekan mana kattalari. Kichkinalari 15 dan ekan. 15, 14, 12liklari ham bor mana, har xil bor ekan-da. Bularni ko'raylik. Bular qanchadan bo'libdi aka? Qo'zlaringiz. Kecha? 1 rolik ekan-da, o'ziniki emas ekan-da. Qo'zlar ko'ring, sog'ir qo'zlarni ko'raylikchi, yetim qo'zlarni. Bu qo'zlar qanchadan bo'libdi aka? Qanchadan bo'ldi? Nechidan? 900 dan bo'layotgan ekan mana. Yetim qo'zlarimiz 900 dan bo'layotgan ekan, katta-katta qo'zlar mana. Qo'zlar yaxshi ekan, qo'zlar chiroyli ekan, qo'zlar. Mana ular bor ekan. Bilari moragan. Buni kichkinalari qanchadan bo'ldi bunlar? 600 ga. 1000dan bo'lib ekan, shu kichkinalari bunlar 800 dan 900 dan har xil ekanda. Katta medaliga qadar. 25 ta. Qo'zlarni ko'raylikchi mana, yetim qo'zlarni. Qo'zlar qanchadan bo'ldi aka? Qo'zlarni 8 dan bo'layapti. 8 dan zo'r ekan aka. Maydalarinichi? İki erkek, iki kırk aç. Maydası çıkınca soruyorum maydasını. Yok, mayda yemez bunlar, korunma lan. Bırakıl mı? Ama karak mı? Dalga okşaydı da bunu. 800 tane gönlünde turşu gönlünde. 8'de kütere soruyorum. Kütere soruyorum. Bu şeyde kuygu suyu kışı da bana. Erkek, iki kırk aç yiyken. Şu kuzlara gönlünde. Yoramaz. Çıraylı kuzlara gönlünde. Qo'ylar qanchadan bo'libdi? Mana buni 900 so'rayapti. Buni 1100 so'rayapti. Buni 900 so'rayotgan ekan. Buni erkak ekan narsa. Buni irg'ach ekan. 1100 ekan. Bolasi sotildi birovi. Bolasi sotilib ketgan ekan-da. Tovlog'imiz chiqarib ekan. Mana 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 ha deb qo'ying, o'zingiz ko'rasiz. Birinchi ko'rsatsangiz, hakim buvani qo'ying. Hakim buvani qo'ying ekan mana. Qara, qarilar bo'lasi programmasi ochiq. Ana shunday. Hech pulim bo'ldi qo'zil qo'yish. 2 million bo'ladi. 2 million so'm bo'layotgan ekan mana ona bolamiz mana. 2 million so'm savdosi bo'layotgan ekan. 2 million so'm bo'layotgan. Nechta tug'an qo'y bular? 2 million savdo bo'ldi. Ya nechta tug'an deyman? Tug'ishi nechta tug'an? Bo'lmaydi. Birinchi bolasi ekan. 2 million so'm bo'ldi. 2.5 bo'lmaydi. Qo'shlar ko'raylikchi mana ularni. Qo'zlar qanchadan bo'ldi tog'a? Qanchadan bo'ldi? 12 yarim, 13 gacha borib qo'chqar ekan mana. Bularichi? Irg'ochi qanchadan bo'ldi bular? 1 milliondan so'rayapti. 1 milliondan so'rayotgan ekan irg'ochilarimiz mana. 1 million so'mdan so'rayotgan ekan, 1 million 200 gacha borgan qo'zimiz mana bunisi. Qo'chqar ekan-da. Qarg'ilar irg'ochi ekan. 1 million so'mdan so'rayotgan ekan. Pop Marjalal meda deb eshitgansizmi? Nech pul bo'ldi? Ha. Ha, qo'ydi ko'rsating aka mana. Qancha bo'ldi bu? Hatto buni 1.5 ming deydi. 1.5 deyapsiz. Qancha so'ra? Savdo bo'ldi, bermadi. 1 million 300 ming so'mga berilmagan ekan. Mana qo'ydagi yaxshi ekan, chiroyli ekan. Kattaligi. Ular yaxshi ekan lekin. Asos edi. Qo'y narxlar qanday bo'lyapti? Narxlar zo'r mana, hattashi. Do'shimi ko'tarildimi? Ko'tarilgan mana. Yomir yotganda narxlar zo'r. Narxlar zo'r, ha? Ko'tarilgan, vasing deydi. Vazim aka. Bular qanchadan bo'libdi bu savdo? 2 yarim so'rayotgan ekan mana, 1 million 150 dan ekan. Nargischi? 1 million 300. 1 million 350 qildi. 1 million 350 ming so'm bo'libdi mana buning savdosi. 1 million 150 ming so'm bo'libdi. Marjal olmaydi aka. Ko'rgansizmi? Hattichik nechta? 15 ming. Qo'zlarni ko'raylikchi. Qo'zini qo'ylarni. Qo'zini qo'ylar qanchadan bo'ldi aka? Qanchadan bo'ldi? 2.5 qilyapti ekan. Qaysi ekoni? 2.5 qilyapti ekan.
Aga, qanchadan bo'ldi? Qo'zim o'zi. 2 tona bilan 3 yarim. 2 tona bilan 3 yarim aga. 3 yarim bilan so'rayotgan ekan mana 2 tona bolani. 1 million 750 dan ekan-da. Qara. Qo'zim qo'ylar kam chiqqanda o'zingiz kamroq do'stlik qildik. Qo'zil qo'yingiz qancha bo'ldi aka? Sog'lig'i yaxshi ekan-da. Qancha bo'ldi bu? 16 bo'ldi. 16 bo'ldi mana shu qo'zil. 600 milyon yok mu? 1 milyon 600 milyon. Bu soluk mu özü ki? 1 milyon 600 milyon bize. Sonra aç kaç oldu? 1 milyon 600 milyon yok gene. 15 milyon var falan. 15 milyon yok mu? 1 milyon yok mu? Son kötarısı 1 milyon bize yaptı. Yitler var gene. Yak şey gene. Kozulu koyu arayın görelim ki. Şu kozulu koyu kaç yok mu? Baş kozulu koyu. Kaç yok mu? 14 yarımga sotilibdi mana. 1 million 450 ming so'mga sotilibdi mana shu qo'zil qo'yimiz. 1 million 450 ming so'mga. Oh, oh. Qo'chqorlar ko'raylik. Sog'liq mana bu sog'liq ekan. Hargiz qo'chqor ekan. Bir qanchadan bo'libdi aka? Savdosi qanchadan bo'libdi? Aka, qanchadan bo'ldi? Savdosi. 23 yarimga mana shu sog'lig'imdan. Kimlar 250 ming so'm bo'lib kelgan. Qo'chqarchi? Qo'chqar. Qo'chqaram bo'lgan nima? Qo'chqar yaxshi. Kimlar qo'chqar? Qo'chqar qancha bo'ldi aka? 27. 27 qo'chqar. 700 ming, 350 ming so'm bo'lib kelgan ekan mana. 750 ming, 350 ming. Qancha bo'ldi bobo bu qo'chqarimiz? Mana qo'zil qo'zagan lekin 23 ga berilmayapti lekin. 2300 ga berilmagan qo'zil bor. 300 ga berilmayapti. Qancha bo'lyapti ular aka? 32 qilyapti. Bermayapsa? 32 bo'layotganiga berilmayotganiga qo'chqarimiz mana. 3200 ga berilmayotgan qo'chqarimiz. Yaxshi yigitlar, yaxshi ekan. Bo'ylari ham yaxshi ekan mana. 100 ga yeti bor. 35 kilo, 30 kilo bo'sh qilaydigan qo'y mana. Bular qanchadan bo'ldi, bova? 25 dan bo'ldi. Turishib, ha? 25 dan bo'pti mana bir joyda. 500 dan bo'pti. Mana qo'shqonlar. Buni sizga mudroq aka kelasi yaxshi ekan, mana qo'zlar. 30 kilodan chiqadimi? 30 kilodan chiqadimi? Chiqadi, 30 dan chiqadi, ha? 30 kilodan chiqadi deyapti. 30 kilodan chiqarkan. Qo'shqonlarimiz yaxshi ekan lekin. Bu sol qo'chqar qancha bo'pti aka? Qo'chqar. Yaxshi ekan-da bu. Qancha bo'ldi? 3 million 600 ming so'm bo'lib berilmayapti mana. 3 million 600 ming. Yimizdan ekan-da. Uzun ekanligi yeriga. Chiroyli ekan. 40 kilo baho berdimi? Chiqadi dedimi? 40 kilolar chiqadi dedimi taxminan? Qassoblar so'radi, to'g'rimi? Nechi kilolar taxminan berdi? 5 berdi. O'zingiz ham bilmaysiz, ha? 40 kilo bormi? Bilmasangiz-da. 40 kilolar bor taxminan. 40-35 atrofida-da. Xo'p, mana qo'chqorlar ko'rib, yaxshi qo'chqorlar ekan. Qanchadan bo'ldi qo'chqorlar aka? 22 dan, xo'p. Qanchadan so'ralyapti? 22 dan deyilayotgan ekan. Bular qanchadan so'ralyapti ular? 18 dan so'rayapti. Bularni chi semizlarini? Bularni ham 47 so'rayotgan ekan. Ikkitasini 47 so'rayapti? Ikkitasini 47, 4 million 700 so'rayotgan ekan ikkitasini bir joyda mana. 4 million 700 mana ikkita semizimiz mana. Yaxshi qo'ylar ekan lekin. Yomon emas. Hop, hop. Mana kattalar ko'rayapti. Qo'chqorlar ko'rayapti, mana qo'chqorlarni. Qo'chqorlaringiz qanchadan bo'ldi aka? Ha, aka. 22 dan bo'ldi savdosi. 22 dan bo'pti akamiz qo'chqorlarni savdosi 22 dan ekan. Yaxshi yeganlar ekan chiroyli qo'zilar ekan. Yaxshi yeganlar. 30 kilodan qiladi, ha? 25 kilodan. 25 kilodan. 5 dan qiladi deyapti mana. 32, 33 dir. Nomer bormi yo'qmi? Bormi izi? Ha? Bularning izi bormi? Izi? Ha. Nomer bormi? Yo'q, nomer.
Yok mu nömer? Kança bulduk ha? 33. 33 hemen şu çağrımızı sonra 3 milyon 300 milyon bol ekleyin hemen. 3 milyon 300 hemen. Bizimizin evi yaksa gibi. 3 milyon 300 milyon bol ekleyin hemen. Koç kollarını sancı mı bulduk ha? Ben hiç koç kollarını. 4 milyon bol. 4 milyon zımık ben şu koç kollarımız. Bu nasıl ki? 33 bayına şunu 2 milyon bunu 2 yarım milyon dedi de kimler etti de karakta diyeyim ben bro bunu 2 yarım milyon aldı bunu 2 milyon aldı dedi de hazırlaştı mı 3 milyon 200 ben bir 4 milyon egin katta atım hani böyle sorunca koçkarlarımız yaşı koyuları gülüyor 50 kilodan kılardığın koyuları kâmıda bana sen akşaya gülüyor sen böyle koyuları gülüyor